Assalomu alaykum, aka. Kelinglar, sizlar bilan bir ajoyib qiziqarli o'yin o'ynaymiz. Rozimisiz? Rozimiz. Давай. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsangiz, sizlarga bitta gap aytaman. Agar o'sha gap hayotinglar davomida bo'lgan bo'lsa, Bir qadam oldinga yuramiz. Albatta. Bo'lmasam boshladik. Kim 10 yoshgacha pitsa yegan bo'lsa, bir qadam oldinga yursin. Judayam yaxshi. Kimni 10 yoshgacha samokati bo'lgan bo'lsa, yana bir qadam oldinga. Kimni ota-onasi 10 yoshigacha maktabdan olib kelgan bo'lsa, bir qadam oldinga. Ha, mayli, bir qadam oldinga chiqsin agar 10 yoshgacha kimni o'yinchog'i ko'p bo'lgan bo'lsa. Bir qadam oldinga chiqinglar agar 10 yoshgacha parkka borgan bo'lsanglar. Bir qadam oldinga chiqinglar agar 10 yoshga to'lmasdan ota-onasiga yordam bergan bo'lsa.